Obunachilarim, yaxshimisizlar? Yaxshi dam olyapsizlarmi? Mana quyonchamiz sharoitini ko'ryapsizlarmi? Bu kishi 3 ta bola katta qilyaptilar, mana sharoitlarni. Bolachasini oldiga shunday yotadi. Biza palaslarni olib yuvib qo'ydik. Bu linonimga mana shunday yuribdi bu kishim. Xohlagancha yuringlar. Linonimni ustida keyin kelib bolasini oldiga yotib bo'ladi mana shunday. Keyin mana sharoitchalarni qaranglar. Bu kishi komfort sharoitda yashayaptilar mana. Ko'rimchalari ham, idishchalarni ko'ringlar obunachilarim. Keyin mana bu yoqqa kirib yotalar. Toza sochoqchani yozib qo'yganman. Mana shuni tagiga kirib yotadi. Hozircha mana bolasini oldiga yotib bo'lganlar bu kishi. Keyin bolasini ana bu yoqqa yashikchasiga samon bor. O'sha samondan tortib borib yeylar bu kishi. Ashna. Bolasiga qarab yotishini qaranglar. Buni hech kim o'gay deb o'ylamaydi, o'zini bolasiga qarayapti. Quyon vobshe onalik nimasi baland bo'ladi, obunachilarim. Obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab o'tiringlar obunachilarim. 4000 ta bo'laylik. O'zi o'z qoldi. Obunachilarim, qo'llab-quvvatlanglar. Men shu kuzatib o'tirishlaringiz uchun qancha video qilsam, shu barakatli menga nimada motivatsiya berasizlar. Sizlar obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlab o'tirsalaringiz, mana bularni qaranglar. Obunachilarim, chiroyli beganmi bular? Mana 3 ta ukalar yotibdi. Mamashamiz ham oldiga. Obunachilarim, qo'llab-quvvatlanglar, obuna bo'linglar. Menga motivatsiya bo'ladi obunachilarim. Bular mana shunday qilib yotibdilar. Obunachilarim, tomosha qilinglar. Ko'chalar ochilib qoldi, hademay. Bugun 10-kun bo'lsa, 11-kun. Mana ashna suvlarni ichib, onasi tevarakda aylanib yuriydi.